Xatirchi tumanidagi Oltinsoy qishlog'i. So'lim tabiati, o'ziga xos iqlimi, mehnatsevar, samimiy insonlari bilan ajralib turadigan go'zal manzil. Viloyat 3-sektor rahbarining bu galgi sayyor qabuli uchun aynan ushbu manzilning tanlanishi bejiz emas. Olis hududlarda yashaydigan kishilar muammosini o'rganish, ular hayoti va taqdiriga befarq bo'lmaslik maqsadi tuman markazidan uzoqdagi mahallalarda yashovchi hamyurtlarimizning ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamladi. Sayyor qabulga keldik, muammolarimizni aytdik, davolanish uchun bir order so'rovdik. Turmush o'rtog'imizga, uni hal qilib berdim. Qizim Toshkentda, Nizomiyda to'lov shartnomasi asosida o'qiydi. Shunga yordam so'ragandim. Sentyabr oyidan keyin to'lov shartnomasi qancha bo'lishini bilgandan keyin to'lab beramiz deb va'da berdi. Viloyatga borib bu sektorlar bilan uchrashdi, o'zi bo'lmaydi. Bir kun, ikki kunda yurib bo'lmaydi. Ammo o'zlari kelyapti, bizni muammolarimizni eshitib, hammasiga ijobiy yechim topib beryapti. Har bir murojaat ortida nafaqat bir inson taqdiri, balki uning yaqinlari kelajagi, orzu intilishlari mujassam. Mutasaddilar aholi bilan muloqot chog'ida ularni qiynayotgan, yillar davomida o'z yechimini topmagan bir qator masalalarni ijobiy hal etish choralarini ko'rishdi. Sayyor qabul davomida aholidan tushayotgan ijtimoiy masalalar, aholini qiynab kelayotgan muammolar yuzasidan 50dan oshiq murojaatlar qabul qilindi. Ularning aksariyati 40dan oshig'ini bugun sayyor qabul jarayonlarida hal etilishiga erishildi. Qolgan qismini vaqt talab etayotganligi uchun o'sha mas'ul korxona tashkilotlariga, rahbarlariga, mas'ullariga muddat berildi ijrosini ta'minlash yuzasidan. Tushgan murojaatlarni tahlil qiladigan bo'lsak, aholini o'sha yo'l infratuzilmasini yaxshilash, ichimlik suvi kabi muammolarni hal etish yuzasidan murojaatlar kelib tushdi. Oltinsoy mahalla fuqarolar yig'inida 4300 nafar aholi istiqomat qiladi. 695 ta xonadonda yashaydigan fuqarolarni qiynaydigan muammolardan biri ichki yo'llarning ta'mirtalab holati ekanligidir. Birgina band ko'chasidagi tuproq yo'llar mahalla tashkil topganidan buyon hudud ahlining eng katta tashvishiga aylangan. Obod qishloq davlat dasturi asosida mazkur manzilda keng ko'lamdagi bunyodkorlik ishlarining amalga oshirilishi kutilmoqda. Oltinsoyliklarni mamnun etgani sayyor qabul davomidagi murojaatdan so'ng shu kunning o'zidayoq tuproq yo'llarga shag'al yotqizildi. Oltinsoyga men singari birinchi marta kelgan inson bu yo'llarning avvalgi holati haqida tasavvurga ega emasdi. Mana shag'al tashlangan yo'l. Xo'sh, uning avvalgi ahvoli, holati qanaqa edi? Avvalgi aholi bu yo'llarda faqat shag'al yo'llar emas edi, tuproq yo'llar edi. Mani qishlog'imiz obod qishloq dasturiga tushdi. Xatirchi tumani Oltinsoy mahalla fuqarolar yig'inining 3 ta qishlog'i, ya'ni Chilash qishlog'i, Band qishlog'i, Oltinsoy qishlog'i obod qishloq dasturiga tushdi. Bahor oylarida bu yo'llar yog'ingarchilik ko'p bo'ladi. Shu sababli yo'llarimiz loy, chang, tuzon. 1 kilometr maktabga bolalarimiz qatnaydi. Eshitishimizcha, mana shu 3-sektor rahbarining tashabbusi bilan tashkil etilgan sayyor qabulda ishtirok etib, aynan mana shu ichki yo'llarni ta'mirlash masalasi bo'yicha murojaat qilgan ekansizlar-da, ijobiy yechim topdimi masala? Shu murojaatdan keyin mana 14 kilometr joyga shag'allash ishlari davom etyapti. Shu murojaat mana tez fursatlarda amalga oshirilyapti. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, mana texnikalarimiz o'z ish faoliyatini mana boshladi. Mehnatidan rohat topayotgan oltinsoyliklarni yilning 4 faslida ham qizg'in ish jarayonida uchratasiz. Kichik tomorqadan mo'l hosil olish, oilasi farovonligi, dasturxoni to'kiligini ta'minlayotgan hudud ahli dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Bu manzilda tomorqasidan unumli foydalanadiganlar ko'p. To'g'ri-da, agar kishida aniq maqsad, intilish bo'lsa, cho'lni bog'rog'ga aylantirish qiyin ish emas. Hayitboy ota, xatirchiliklar deganda o'zi ko'z o'ngimizda birinchi galda uzumchilik bilan shug'ullanadigan insonlar gavdalanadi. Qarab tursak, oltinsoyliklar ham bu jabhada faol ekan. Siz uzumchilik bilan qachondan buyon shug'ullanasiz? Men hozir yoshim 62 yoshda. Mana shu 40 yillardan beri uzum bilan shug'ullanaman. Uzumni orqasidan biz farzandlarni o'qityapmiz. Uyli joyda qilyapmiz. Kelinlarimiz, qizlarimiz ish bilan ta'minlanyapti. Hozir mana qancha maydonga uzum ekkansiz va uzumning qaysi navi yetishtirilyapti? 20 sutik toza uzumzor hozir mana shu turgan joyimiz. Shundan 5 xil uzum bor bu yerda. Qora uzum, husayni bor, kelin bormoq degan uzum bor, keyin oftobi degani. Bular osh bo'ladigan mayiz qilamiz u. Undan bor. Tuman markazidan olisda yashaysiz, tabiiyki mana shu uzumchilikni rivojlantirish uchun bir
sektör rahbarlarining e'tibori qanday? Mutasaddilar bugun kelishyaptimi, xabar olishga? Avvalambor muhtaram yurtboshimiz tashabbusi bilan mana shu qishlog'imiz obod qishloq dasturiga kirdi. Bundan tashqari mana shu yilda xalqni ichiga kirib dardini yechdi. Chekka-chekka qishloqlarga mana yetib keldi. Buning uchun juda biz xursandmiz. Millatlarimiz. Kuchimiz bor. Yana ham ko'proq tokzorlarni yig'ib yoshlarimizni yana ish bilan ta'minlaymiz, bandligini ta'minlaymiz degan niyatimiz bor. Mehnatdan qochmaymiz deysiz. Yo'q, mehnatdan biz qochmaymiz. Mehnatni takror rohat. O'sha mehnat qilgan odam rohat qiladi. Farzandlarining zamon talabiga mos tarzda ta'lim tarbiya olishi ham oltinsoyliklarning ko'p yillik orzusi edi. Yashash manzilidan 4 kilometr olisda joylashgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga borib kelish hudud ahliga qiyinchilik tug'dirardi. Endilikda mahallada uy bog'chasining faoliyat yuritayotgani ota-onalar uchun yengillik yaratdi. Dilbandlarini ishonchli qo'llarga topshirib, o'z ish va yumushlari bilan band bo'ladigan kattalar oila jajjalarining til o'rganishi, harf tanishi, maktabga tayyor holatda borishidan xotirjam. Bizlar bog'cha ko'rmaganmiz. Bolalarimiz ham ko'rmagan bu qishloqda. Mana yurt boshimizda e'tibori mana uy bog'chalari qurilyapti. Uzoq qishloqlardan kelyapti. O'rgatish juda ham qiyin edi bizga. Hozirgi ota-onalarga juda ham yengillik bo'lyapti. Ota-onalarim ishlarga bemalol ketadi. Daromadimiz yaxshi. Ikki kelinim ishlaydi, qo'shni kelinlar ham ishlayapti. Kelgusida endi mana shu bog'chamiz kengaysa degan maqsadimiz. Xususiy bog'cha ochish niyatimiz bor. Uchta farzandim bor. Shu paytgacha umuman ishlab, o'zim pul olib, oylik olib o'bormaganman. Qiynalardik bizlar ham bolalar maktabga boraydi. Daftarini topsak, ruchkasini topolmasdik. Bog'chalar ochildi. Ta'lim tarbiya beryapmiz bolalarga. Qancha foydamiz yetsa, shuncha xursand bo'lib ketaman har kun bolalar ko'rib. Farzandlarimiz kichkina payt bog'cha ko'rmasdi. Mana hozir sharoitda qancha o'zgarishlar bo'layapti. Biz masalan maktabga borib o'rganganmiz ana shu narsalarni. Hattoki ranglarni maktabga borib bilganmiz biz. Bular xosh yerda o'rganib, tayyor holatda boryapti maktablarga. Ota-onalar xursand, o'zimiz ham xursand bizga ta'lim berganimizdan. Shu o'rinda Oltinsoyning o'ziga xos mo'jizakor ne'matlari xususida ham so'z yuritishning ayni vaqti. Nafaqat toza havosi, balki yer qardan sizib chiqayotgan shifobaxsh obi hayot ham ushbu manzilning o'ziga xosligi boshqa hududlarga o'xshamasligidan dalolat beradi. Hozirda mazkur mahalla sayyohlik maskaniga ham aylanib ulgurdi. Bu yerga respublikamizning turli hududlaridan tabiat ne'matidan bahramand bo'lish uchun mahalliy sayyohlar kelishadi. Suv bilan qiziqdim. 150 metrdan suvni olayekan. Tabiiy suv ekanki, ovqatdan keyin ichayekansiz, ichni tozalaygan, ovqatni hazm qilaygan. Mana uzumlariga qarang. Bizlar o'sha Samarqandda uzumlarni 2-3 dorilaymiz. Kasallarni asrash uchun. Bu yerda so'rasam aytadi, "Yo'q, biz sepmaymiz dori" deydi. Havosi toza, ayniqsa kechqurun dalaga chiqing, maraqasiz. Juda ham toza havosi, tog' havosi. O'ziga yarasha chiroyli manzara. Yaxshi toza havo. Endi inson kasallik bezovta qilmasa ham bir vaqt-vaqt bilan tog'li hududlarda dam olish uchun o'ziga vaqt topish kerak, to'g'rimi? Albatta, odam o'zi uchun madaniy hordiq chiqarib, sal bir tinchgina bir dam olish ishdan chalg'ib, yaxshi foydasi ko'p. Qatirchi tumanidagi madaniyat mahalla fuqarolar yig'inida ham keyingi yillarda bir qator ijobiy o'zgarishlar ko'zga tashlandi. Ushbu manzil tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan. Tashabbuskorligi bilan mahalladoshlari farovonligini ta'minlayotgan intiluvchan insonlar yashaydigan manzil sifatida tez-tez tilga olinadigan bo'ldi. Hunarmandlar soni oshdi, yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Xotin-qizlar bandligiga alohida e'tibor qaratilyapti. Qator yillar davomida o'z yechimini kutgan masalalar tashkil etilgan sayyor qabul samarasi o'laroq o'z yechimini topdi. Mahallamizda 7 qishloq bo'lsa, shu 7 qishloqdan ham odamlar men mana pastada yerotda yashayman. O'shaqa mashinalarga ko'plab pul to'lab, shaqa bor edi-da. Kollektorga bor edi. Keyin endi bular hamma narsa anobatga olgan holda
Men shu uydan uzilib chiqay, shaqa bir kelay, shu odamlarga uzoq yaqin bo'lsin degan maqsadda shirga keldim. 10 yildan beri uyda tikish qilardim. Har yiliga 8 ta, 10 tagacha qizlarni o'rgatib, ularni tikuv chiqib taxlaganman. Har yiliga bizlarda bo'lgan sayyor qabullar bo'lardi. Bino berishini, qizlarga ko'proq narsalar o'rgatishdi. Ko'plab odamlar kelishini xohlaydim. Bizga ta'mirlangan bino berildi. Mart oyidan beri shunda ishlayapmiz. Imtiyozli kredit asosida mashinkalar oldik. Hamma ham Minskga kiralmaydi. Bir hunarli bo'lib, bir oilasiga borish kerak. Shuning uchun shu qizlarni hunarmand qilishga o'zim bel bog'laganman. Shularga o'rgatib, bir ozgina bo'lsa ham shu yurtga hissam qo'shilsa, men bu dunyoga bejizga kelmagan bo'laman. Bu yerda tikishxona qilgan bo'lsak, mana bu yerda ayollar uchun go'zal salon qilganmiz. Ayollarimiz, misol uchun, bu yerda ular xohishiga binoni narsalar tiksak, ular mana bu yoqqa o'tib, salonda yasanib, tuzanib, chiroyli bo'lib ketyapti. Ayollar xursand, uning orqasidan ular turmush o'rtog'i ham xursand. Dastlab hududda chorvachilik va dehqonchilik driver sohalar sifatida tanlangan bo'lsa, hozirda baliqchilikni rivojlantirish uchun ham qulay imkoniyat yaratilyapti. Bundan unumli foydalanayotgan ishbilarmonlar aholini sifatli, hamyonbop baliq mahsulotlari bilan ta'minlashga kirishgan. Azim Jumayev tavakkal qilishdan qo'rqmaydigan, yangilikka intiladigan fermerlardan. Tumandagi eng ilg'or fermerlardan biri ekansiz. Mana endi baliqchilikni ham yo'lga qo'yibsiz-da, bunga sabab nima bo'ldi? Endi sababi mana ish joyi ochish. 2-3 ro'zg'ordi shidan kuni o'tyapti, ta'minlayapti. Oziq-ovqat tanqisligini oldini olish. Endi baliq yetishtirishda qanday texnologiyadan foydalanyapsiz? Qancha maydonda baliqchilikni yo'lga qo'ydingiz bugun? Hop, hammasi bo'lib 8 gektar. 1 gektar Xitoy texnologiyasidan qildik, polkultura, polintensiv. Bunda 8 gektar polkultura bor. Qushlarga apparat qo'yilgan, ikkita. Hamma fos beramiz. Qushlar o'zi beradi, yemni ham apparat o'zi beradi. Qo'l bilan sepib o'tmaydi. Shunday o'zini apparat knopkalar bor, vaqt soatiga qo'yadi, 2 sekund sepadi, 10 sekund to'xtaydi. Xatirch tuman madaniyat mahalla fuqarolar yig'inida 456 ta xonadonga kirib chiqdik, 99 nafar ishsizlar aniqlandi. Bu ishsizlarni bandligini ta'minlash maqsadida o'sha mahallani eng driver sohasini aniqlaganimizda asosan chorvachilik bilan shug'ullanishi, ikkinchi dehqonchilik va yana uchinchisi mana baliqchilik ham shunga qo'shilyapti. Uchinchi sektor tomonidan bizning mahalla fuqarolar yig'inida ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga moddiy yordamlar, un mahsulotlari, shakar mahsulotlari bilan doimiy ta'minlab keladi. Bundan tashqari o'yiga bir marta mahallaning o'zida har bitta mahalla qishlog'ida sektor rahbari o'zi boshchiligida sayyor qabullar o'tkazilib, muammolar bartaraf etib kelmoqda. Insonning baxtli va farovon hayot kechirishida qulay sharoit, mehnat faoliyatini amalga oshirish imkoni, ba'zida moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash muhim ahamiyatga ega. Bugun qaysi manzilda istiqomat qilmasin, har bir inson davlat e'tiborida. Murojaat tinglanishi, muammo yechimi, amaliy ko'mak. Aslida inson qadri ulug'ligi ana shunday xayrli tashabbusning qo'llab-quvvatlanishida namoyon bo'ladi.